Biz farzandlarimizga idealniy bolalik ta'minlab berishga harakat qilayotgan ota-onalardanmiz. O'zimizni bolaligimiz bilan hozirgi pokoleniyani bolaligini solishtiramiz. Kichkinagina misol qilib kiyimlardan boshlaylik. Esinglarda bo'lsa, bizning yoshligimizda bozorga borilardi. Hech qanaqa razdivalka, peradivalkalar bo'lmasdi. Bozorning naqd o'rtasida qishmi, yomg'irmi, sovmi umuman ahamiyati yo'q. Karton qog'oz ustiga o'tirib, kiyimlarimizni kiyib ko'rardik. Kamdan kam senga yoqdimi deb so'ralardi. O'zingizga lop-loy razmer olib bersa ham katta gap edi. Hozirchi do'konlar, magazin, onlayn shoplar hamma sharoitlar bor. Pipinda bolalardan ham so'rashadi, senga yoqdimi deb. Ota-onamiz bilan o'tbotga borishi vobshe komediya bo'lardi. 15 yashar katta bolalarni bu hali 7 yoshga to'lmagan deb konduktor bilan sporlashardi. Onalarimizning tizzasida o'tirardik. Uzun bo'lgan bo'yimizni, bo'yini pastroq qil degan gaplar eshitardik. Indamasdan g'irin-dimi borib kelardik. Hozirgi bolalar ota-onasining mashinasida oldi o'rindiqda o'tirishga to'polon qilishadi. Biz paytda yozgi ta'tildan keyin albatta sentyabrda maktabga chiqib, kim qatga bordi degan sachineniya yozilardi. Kechira bolalar hech qatga bormagan bo'lsam, allambalo joylarni o'ylab topib yozib berishardi. Hozirgi bolalar esa park, akvapark, kino, hamma yo'lga borishadi. Aksariyat bolalarning ota-onasi o'sha chet elga olib chiqib qo'yadi. Lekin nima bo'lganda ham ota-onamizga yoshligimiz uchun juda ham minnatdor bo'lgan farzandlarimiz. Bolalikdagi xotiralardan yana nimadir qolib ketgan bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. Bir bolalikni eslaylik.